insonda iymon yo'q bo'ladi bu odamni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Umoma Bohili radhiyallohu anhudan keltirilgan hadisda aytadilar: "Yutba'ul mu'minu alal khilali kulliha illa al-khiyanata wal kadiba." Mo'min har qanday tabiat bilan tabiatlanib qolishi mumkin. Har qanday xulq mo'minning tabiatiga kirib qolishi mumkin. Faqatgina xiyonat va yolg'onchilik bundan mustasno dedilar. Agar siz xoin bo'lsangiz, xiyonat qilsangiz va yolg'onchi bo'lsangiz, bu iymonning yo'qligiga dalolat qiladi. Inji bo'lishingiz mumkin, mo'minsiz. Baxil bo'lishingiz mumkin, mo'minsiz. Qo'rqoq bo'lishingiz mumkin, mo'minsiz. Har qanday yomon sifatlar bilan mo'min sifatlanib qolishi mumkin, xulqlanib qolishi. Lekin ikkita xulq unga hech